Assalomu alaykum yurtdoshlar. Ishonchga keldim yana. Avtomat kir mashinani ham tushiring degan muxlislarimiz uchun, obunachilarimiz uchun mana kir mashina, Premier kir mashina. Mana shu joyiga sodani solasiz. O'ziga asta tortadi. Buni narxi promo narx 3 173 000 so'm ekan. Oldindan to'lov 317 ming so'm bo'lib berishga olaman desangiz, 317 ming so'mdan har oy to'laysiz 12 oyga. Xohlang 9 oy, 6 oy, 3 oygacha bo'lib berish bo'ladi. Mana 20% chegirma ekan. Xo'sh, ishonch. Aprel avtomat kir mashina uchun 39 ming so'm. Порошок, soda. Buning komplektatsiyasi mana oynalari прозрачный, ajoyib. Men ham olaman, xudo xolasa, bu 6 kilogrammlik ekan. Allergik parvarish digital inverter. Bu инверторный. Past tokda ham ishlayar ekan. 150, 160 volt bo'lib qoladi uyimizda toklar. Ana shu kuchlanishda ham ishlaydi. Buning komplektida mana shlankasi bor. Ключ, гаечный ключ. Гаечный ключ deb aytiladi bu. Plastmassalari bor ichida mana. Bu oyog'ini tagiga qo'yadigan plastmassa bo'lishi kerak. Keyin mana полный instruksiya, полный instruksiya, ana shunga qarab o'rganib o'qib chiqishingiz ham mumkin. Ichi temir, прозрачный, ajoyib mana. Rezinkalari ajoyib. 10 yil kafolat inverter motorga. 10 yil kafolat. Mana oynalari zo'r. Mana shunday. Keyin Beko. Beko. Ishlash prinsipi bir xil hammasining. Bu 10 yil garantiya. 7,5 kilogrammlik ekan. Orga 6 kilogramm bo'lsa, 7,5. 1200 оборот minut aylanadi ekan. 1 minutda 1200 marta aylanadi. 1200 marta. Ko'pchilik bilmaydi shuni. Ochamiz. Mana. Mana shlankasi bor, mana. Mana bu plastmassalari oyog'ini tagiga qo'yiladi. Oyog'ini tagiga qo'yiladi. Beko kitobchasi. Kitobchasi, rezinkalari эластичный, zo'r, mana cho'ziladigan. Mana bu слив. Слив ochiladi. Misol uchun suv chiqmay qolsa, ana shuni buriysiz. Suv chiqadi, filtri ham shu joyda bo'ladi, suv ham shu yerdan chiqadi, слив bo'ladi. Bu ручной chiqarsangiz bo'ladi. Mana rejimlari: рубашка, пух, антиаллергия, удаление пятен, спорт мембрана, темные вещи, джинсы, полоскание sig'adigan, отжим, слив. Хлопок, хлопок эко, синтетика, экспресс, шерсть, ручная стирка, бережная, загруженная программа. Bluetooth bilan ham ishlatsangiz bo'ladi ekan. Ana. Innovatsiya, texnologiya deydi u. Bluetooth bilan ham ishlatsangiz bo'ladi ekan. Mana Bluetooth. Bluetooth bilan ishlashini endi ko'rishim. Avvalgilarda yo'q edi bu Bluetooth bilan ishlaydigan. Aprel. Keyin Persil 162 ming so'm bonus qo'shib beradi bu. Bekoga qo'shib beradi, Bekoga. E'tiboringiz uchun rahmat.